Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun navbatdagi mijozimizni Nexondagi mebellarini qilib o'zingizlarga topshiryapmiz. Mana bu yotoqxona bo'ladi, yotoqxona mebeli. Afshifka qilib berganmiz patologicha. Hozirgi trenddagi ranglardan, ya'ni 2025-yilda trend bo'ladigan ranglardan tanlangan. Bunda interior dizaynga ham alohida e'tibor berilgan. Mana bu yon qirralari yo'q qilib ishlangan. Tepalari oynali narsalar qo'yish uchun mo'ljallangan. Mana bu yerda ikkinchi xonamiz. Ikkinchi xonamiz ham juda ham chiroyli qilib dizaynga mos qilib ishlangan. Patologiyacha qilingan. Bu krashinning MDFdan bo'lgan. Ko'rishingiz mumkin, juda ham ajoyib chiqqan. Klientimizga juda ham yoqib turibdi hozir mana shu joylari. Mana bu yerda oynali ichiga polkalar qilib berganmiz, narsalar qo'yish uchun bemalol tepagacha o'zini narsalarini qo'yib foydalanish mumkin. Ya'ni bilasizlar, domda kichkina bo'ladi. Ammo bu yerda bo'lsak, kiyimlarini qo'yish uchun mana veshilkasi ham bor. Tepaga oyoq kiyim kerak siqishga narsalarni qo'yib qo'yishimiz ham mumkin. Firma furniture firmalarimiz ETH firmasidan qilingan. Hozirgi kundagi trenddagi juda ham sifatli mahsulotlar hisoblanadi. O'zi buni mebelchi akalarimiz ham juda ham yaxshi bilishadi. Ammo bu bo'lsa qirurish, perixochka. Bunga alohida individualni yondashgan holda qilganmiz, chunki hozir o'zingizlar ham guvohi bo'lasizlar. Mana ko'rishimiz mumkin. Tepada veshilkalari ham dizaynga juda ham mos tushib turibdi-da. Ham bu yo'lga bo'lsa alohida talay bo'lib qo'yib qo'ymasalar bo'lmaydi. Mana bu yo'lda sekretni qilib o'sha elektr shetlarini yopib berganmiz, ya'ni hech qanaqangi chiqadi alohida qilmaydi. Mana yopib qo'yarsan kerak emas faqat. Mana bu veshilkalarga ham alohida e'tibor beramiz. Mana bu yerda polkalar, o'sha eshikdan kirishda nima kerak bo'lsa o'sha qo'yib qo'yamiz. Mana bu yerga ham shit bo'ladimi, seyf bo'ladimi, shunaqa narsalar qilib beramiz. Hozir bu yerda seyfga qilganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Seren Mebelga aloqaga chiqsalaringiz, bemalol sifatli qilib beramiz. Seren Mebel jamoasi doimo tayyor sizlar uchun. Agar ishlar yo'q qolmasa, bitta like bosib qo'yamiz.